Avvalam bor, taklifimizga labbay deb javob berganingiz uchun minnatdorchilik izhor etmoqchimiz. Muxlislarni ko'plab to'planib qolgan savollari bor. Ana shu savollarni o'rtada vositachi bo'lib turib men beraman va imkon qadar javob berishga harakat qilasiz. Mana endi O'zbekiston terma jamoasi bilan o'quv yig'in mashg'ulotiga chaqirildingiz. Bu yerdagi Turkiyadagi Antaliyadagi yig'ilishga. Lekin Avstraliyaga ko'rdik, o'zim ham bordim birga yigitlar bilan. Yo'q edingiz. Odil Ahmedovni bormaganiga sabablar yetarli edi. Denisov masalasi deyarli hal, buni ko'pchilik bilib turibdi. Yoqadimi, yoqmaydimi bu murabbiyning qarori. Sizni masalangizda ham har xil gaplar bo'lgandi. Ya'ni o'sha Suriya terma jamoasi bilan kechgan uchrashuvda o'yiningiz juda ham yoqqanligi, keyin esa o'yinni qaytadan ko'rib olib, yo'q, orqaga qaytmas ekan degan mazmundagi e'tirozlar yangilanganligi haqida eshitgandik. Shu qanchalik rost? Agar rost bo'lsa, qaysi ma'noda bir shartlar bilan keldingizmi Turkiyaga? Shu haqda ozgina boshlab olsak. To'g'risini aytsam, o'zim ham eshitdim bu haqida. Orqaga himoyaviy o'yinga uncha yordami tegmaydi deb. To'g'risi, o'zim ham tan olaman, 100% orqaga qaytib himoyaviy o'yin ko'rsatishga ma'nom yo'q, to'g'risi. Avstraliya va Qatar bilan o'yinda yig'inda jarohatim ham bor edi. Va chaqirilsam ham milliy terma jamoaga yordam berolmasdim. Va bu orqaga qaytib yordam bermasligim men uchun endi qanaqadir bir dars bo'ldi. Albatta murabbiyni aytgan so'zini eshitdim. Keyingi mash keladigan o'yinlarda orqaga qaytib milliy terma jamoaga yordam berib murabbiyni xohlagan nimasini bo'la xohlagan ishini qilishga harakat qilaman. Mana hozir ham ko'ryapmiz, juda ko'p ter to'kyapsizlar. Nafaqat siz, balki barcha yigitlar qiziqib mashg'ulotlar olib borayotganligini ko'ryapmiz. Siz Qatarda Al Jazeera jamoasida o'ynagan paytingiz Lyamushinning uslubi biroz shunaqaroq bo'lgan. Ya'ni himoyadan hujum uyushtirish, himoyadan birdaniga oldinga chiqish uslubi Kuperda azaldan bor. Shunga balkim sizga oson bo'lar yoki Lyamushin bilan farqi bormi Kuperning taktikalari? To'g'risini aytsam, Lyamushinda 3 ta oldinga ataka qiladigan o'yinchilar uncha orqaga qaytishni o'zi ham tavsiya qilmasdi murabbiy. Oldida qolib faqat o'sha gol urish va komanda uchun g'alaba olib kelishdi ko'proq xohlardi. Endi u arab futboli, tushunasiz, butun xalq tushunadi bu narsani. Kuper bu murabbiy Yevropa futbolini ko'rgan murabbiy, katta maydonlarni ko'rgan murabbiy. Endi tren murabbiyda hamma murabbiyning o'zini taktikasi va o'zini ko'rishi bor, o'zini qarashi bor. Agar bizaga shunaqa imkoniyat berilsa milliy terma jamoada bor kuchim bilan harakat qilib o'sha gol urish kerak bo'lgan joyda gol urib g'alabaga yordam berib milliy terma jamoaga harakat qilishga nima qilamiz. Endi mana hozir Kuper haqida gapirdingiz, to'g'ri, hozir uni boshchiligida o'ynayapsiz, biroz mana shu boshchiligida o'ynayotgan paytingiz u haqida gapirishingiz qiyinroq bo'ladi. Lekin men yumshatibroq savol bermoqchiman. Mirjalol Qosimov boshchiligida 4 yil oldin Osiyo chempionatida qatnashgansiz. Yaqinda Telegram kanallarda ham chiqdi. Ajoyib gol kiritganingiz. Darvozabonning oyoqlari orasidan Saudiya Arabistoni termasi kechgan uchrashuvda adashmasam. Endi muxlislar xohlasa xohlamasa o'sha Sardor Rashidovni kutishyapti. Lekin oxirgi 1-2 yil, ayniqsa 2 yil davomida Lokomotivda ham zaxiraga ko'proq o'tirib qolganingiz, bular jarohat bilan bog'liqmi yoki rostdan ham o'yiningizda hali ruscha aytganda spat bo'ldimi? Yo boshqa chempionatda o'ynab qaytib kelganingiz ta'sir qildimi? Shular bilan bog'liqmi? Lokomotivda endi to'g'risini aytsam, to'g'risini aytaman, faqat Lokomotivda menga unaqa 100% imkon berilgan yo'qman. Chunki murabbiyga ham aytganman bu narsani, voy komanda Lokomotiv boshlariga, prezidentlarga ham aytganman. Menga 100% imkoniyat berilmadi Lokomotivda birinchidan. Ikkinchidan, to'g'ri, boshqa davlatdan kelganimdan keyin sal o'rganish qiyin bo'ldi O'zbekistonda. Chunki 3 yil oldin o'ynagandim oxirgi marta. Xudo xohlasa endi mana Osiyo chempionatida o'sha 4 yil oldingi Sardor Rashidov, undan ham Sardor yaxshi Sardor Rashidov
ko'rishadi xudo xolisa. Menimcha Rashidov zarba yo'llasa ham kerak, Shukurov chalg'ituvchi vazifasini bajarishi mumkin. To'pning ustidan o'tib ketadi va Rashidov chap oyog'ida raqib darvozasi sari kuchli zarba yo'llasa kerak deb o'ylayapmiz. Nagayev va ko'nglim sezyapti, Bobur nimadir bo'ladi. Hozir devorni yorishadi bizning ikki hujumchimiz. Harakat qilishadi har holda. Zarba yo'llandi va darvozabon to'pni qiyinchilik bilan qaytardi. Bor ekan, gol bo'lmasa ham rahmat, boshlab oldik. Ibrohim Alma o'zining mahoratini namoyish qilmaganida edi. Rashidov birdan o'zgardi. Rashidov bo'lib qoldi? Ha, birdan eslab qoldi. Bu nimadan? Qo'y maqtamadik. Bo'ldi bosdi. Bo'ldi, maqtamadik, to'xtadik. Mana, voh, zarba chiroyli bo'lgan ekan. Mukammal yo'llangan ekan. Endi darvozabon ham bekorga turmaydi-yu. Uning ham ishi bor-ku jarima maydonchasi ichida. Va to'p 9-likka borayotgan ekan. 9-likka borayotgan va ozgina aylangan ham ekan. Biroz burchakka yo'llanganda balki yetadi. To'p deb qo'yishardi. Eski shaharlarda. Terma jamoamiz, bugungi terma jamoamiz haqida jurnalistlardan, muxlislardan ikki xil fikr bor. Ya'ni ba'zilar aytishyapti, o'tish davri bor-ku, masalan, Geynrix ketdi. Odil Ahmedovni yoshi futbol tili bilan aytganda faxriylarga qarab ketyapti. Tan olishimiz kerak. Endi yosh o'zini ko'rsatadi baribir. Lekin hali ham Odil Ahmedov o'sha formasida. Denisov yo'q mana. Yana boshqa futbolchilar markazdagi Aziz yo'q. Az Haydarovni olmaslik ehtimoli ko'proq hozir. Baribir yangi avlod kirib kelayotgan va buning ustiga 23 yoshlar o'rtasidagi turnirlarda g'alaba qozongan Olimpiya terma jamoasi yigitlaridan deyarli tashkil topgan hozir ko'ryapmiz. Mana shu paytda ba'zilar aytishyaptiki, terma jamoamiz zaifroq deyishyapti va zaifroq paytiga aynan jamoaviy o'yinni suyadigan Kuperni kelganligi yaxshi bo'ldi deyishyapti. Ikkinchi tomon aytyapti, yo'q, qanotlarda o'ynayotgan futbolchilar Doston, misol uchun siz Jaloliddin Masharipovni oladigan bo'lsak, Az Turg'unboyevni ham oladigan bo'lsak, o'rtada Siddiqov, oldingi davrga qaraganda ko'proq fint qiladigan futbolchilar aynan mana shu davrda yig'ilib qolgan deyishyapti. Va bu Kuperning jamoaviy qarashlariga biroz xalaqdan berishi mumkin deyapti. Qaysi biriga qo'shilasiz? O'zi qanaqa jamoa hozirgisiz? Endi hozir milli terma jamoada yosh katta o'yinchilar kamaydi, to'g'risini aytsam. Mana Az Haydarov, Vitaliy Denisovlar o'zingiz aytganingizdek chaqirilmadi borga. Qanaqadir o'z ta'sirini ko'rsatadi bu narsa. Chunki bu futbolchilar xohlaysizmi yo'qmi 2-3 ta Osiyo o'yinlarini ko'rishdi. Jahon chempionatiga saralash o'yinlarini ko'rishdi. Va hozirgi chaqirilgan futbolchilar, ayrim futbolchilar birinchi marta Osiyo chempionatiga borishadi. Bu hozirgi ikkinchi savolingizga fintlar deganingizga bu yordam beradi albatta, chunki biz ko'proq o'zimizni guruhimiz arablar va Yaponiyani olmaganda arablar. Umuman Turkmaniston, ya'ni Turkmaniston biroz zaif xalqdir. Bu fintlar kerak, chunki o'zini o'ziga olib o'yinda oldida o'ziga olib hal qilib qiladigan o'yinchi albatta milli terma jamoaga kerak va o'z mevasini beradi deb o'ylayman. Endi aytmoqchi bo'lganligim, Kuperni uslubida Kuper shunga ruxsat beryaptimi? Sezasiz-ku endi hozir masalan o'yinda. Hozir to'g'risini aytsam, Kuper himoyaviy o'yinni shakllantiryapti va oldidagi ataka qiladigan hujumchilarga, pozitsionerlarga bemalol xohlasang nima qil. Faqat shu orqaga qaytib yordam berib, jamoaviy o'yinga himoyada xato qilmalaring degan himoyada xato qilma, oldida gol bo'ladi degan ma'noda nima qilyapti. Mayli, himoyaviy o'yinni kuchaytirish baribir bizning futbolimizdagi eng asosiy muammolardan biri tayanch yarim himoya bilan himoya bo'lib kelgan, buni bilasiz. Shuning uchun bo'lsa kerak, men tahlil qilib ko'rganman. Boshqa chempionatlarga qaraganda, kuchli chempionatlarga qaraganda bizning mamlakatimizda kamroq uzoqdan gol kiritiladi. Uzoqdan qachon ko'p gol kiritiladi, qachonki kirib borishning imkoniyati bo'lmasa, himoyachilar haddan tashqari zo'r bo'lsa, masalan, Premier Ligada deyarli har turda uzoqdan gol ko'ramiz. Bunga ishlanadi, to'g'rimi? Alohida ishlashadi. Chunki hadib kiraverish qiyin bo'ladi. U yerda hamma chiziq juda mustahkam o'rnashadi. Kuperni tayyorgarligi boshqa murabbiylardan qay jihatlari bilan farqlanadi? Misol uchun, hozir biz ham aytyapmiz, biroz boshqacharoq deyapmiz. Misol uchun, doktor bilan gaplashganimizda uni munosabatlari haqida gaplashdik. Futbolchi sifatida oldingi murabbiylarni hurmatini joyiga qo'ygan holatda qaysi tomonlarni bir afzalliklarini ko'ryapsiz yoki umuman yangilik ko'rdingizmi? Hayron qolgan jihatlaringiz bormi?
To'g'risini aytsam, jamoaviy o'yinni shakllantirishni ko'rdim ko'p yerda. Jamoaviy o'yin shakllanish, nafaqat maydonda, albatta tashqarida. Tashqarida ham jamoaviy, qolaversa mashg'ulotlarda ham jamoaviy o'yin va hamma narsada ko'p yerda shu narsani ko'rdim, faqat jamoaviy o'yinda ko'rdim. Shu narsani yangilik deb ko'rdim. Uslub, demak, misol uchun ertaga bizni uyaltirib qo'ymaydi. Yo, uslub bizni uyaltirmaydi. Xudo xolasa uslub hozir to'g'risini aytsam, Cooper uslubini o'zgartirdi. Oldingi yig'inlarga qaraganda hozirgi uslub ancha biroz hujumkorroq. Ha, biroz hujumkorroq. Taktika tomonidan ham ancha o'zgarish bo'ldi. Bunga o'sha 0-4 hisob baribir ta'sir qilganda, chunki endi unisi 0-4 endi to'g'risini aytsam, balkim shu ta'sir qilgandir, balkim keyin birinchi ikkinchi o'yiningda baribir Ummon hamda Turkmaniston terma jamoasi bilan birinchi Yaponiya bilan boshlanganda ehtimol boshqacharoq qarardi. Yo'q, siz o'zingiz noto'g'ri o'ylayapsiz, chunki Ummon men o'ylamayman Yaponiyadan kuchli deb. Kuchsiz deb. Ne kuchsiz deganda yo'q. Yo'q, Ummon chunki Ummonni men ko'rganman, o'sha Emiratda, Dubayda yoki Qatarda o'ynaganimda. Bizga biroz noqulayroq. Noqulay, chunki biz Ummonni bir marta yutganmiz. Va 4 marta yutganmiz Ummonni. Bu bir. Ikkinchidan Ummon golf kubogida birinchi o'rinni olgan arablarda. Arablar ichida, uning ichida Saudiya ham bor. Oxirgi 8 o'yinda ham yutqizmagan. Yutqizmagan. Hozir unaqa o'ylash, butun xalq o'ynashi mumkin Ummon yoki Turkmaniston oson. Yo, oson bo'lmaydi, Osiyo chempionatida oson. Men o'ylashimcha eng qiyini bizga Ummon bo'ladi. Men o'ylashimcha Yaponiyadan ham Ummon qiyinroq deb o'ylayman, chunki birinchi o'yinimiz Ummon bilan. Hujumkorroq o'ynash kerakmi? Yo, Ummon orqada o'ynaydi va qarshi hujumga chiqadi ko'proq. Ummonda uslubi shunaqa. Ikkinchi jamoa bo'lib o'ynaydi baribir. Biz shu o'yinga qarab o'zimizni taktikamizni va ehtiyotkorlik bilan himoyada. Buni ham Cooper ko'rib turibdi, o'zi o'yinlarini ko'rsa kerak kuniga. Ko'radi. O'shaning uchun o'ylayman, bizni hozir eng qiyin kutib turgan o'yin Ummon. Agar Ummonni yutsak, xudo xolasa, yo'g'i osonroq bo'ladi deb o'ylayman. Albatta, birinchi tur juda ham muhim. Sardor, omad tilayman va oxirgi savolim biroz g'alatiroq bo'lishi mumkin, majburman berishga. Mana indinga yoki ertaga 23 ta futbolchini e'lon qilishadi. Mabodo-da endi. Xudo saqlasin deb gapiraylik. Ana shu tarkibni ichida o'zingizni ko'rmasangiz, qanday his qilasiz? Baribir shunga tayyormisiz demoqchiman yoki baribir yo'q, meni oladi degan fikr bormi? Yo'q, unaqa fikr yo'q, meni oladi degan fikr ham yo'q, meni tashlab ketadi degan fikr ham yo'q. To'g'risini aytsam, nima bo'lgan taqdirda ham men boramanmi, bormaymanmi, milliy terma jamoa yaxshi ishtirok etish kerak Osiyo chempionatida. Chunki buni butun xalq kutib turibdi. Ha, bizni niyatimiz boring va asosiy qahramonlardan biriga aylaning suhbat uchun. Rahmat, xohlaysiz qilasiz. Rahmat. Juda yaxshi. Bizda Rashidov. Juda yaxshi. Afurov Rashidovni baribir o'zi zarba yo'llasa bo'ladi. Ha, zarba yo'llaydi. Va darvoza bor. Keyinchilik bilan to'pni chiqarib yubor. Yana o'sha darvozabon turgan joyiga bordi to'y. Sinayapti, to'g'ri qilyapti. Bu ham bo'lgan to'g'ri. Bitta futbolchi kashf etilishi kerak. O'zi kashf etilgani bu masalada va uning mana shu xususiyatlari yo'qolib borayotgan edi. Terma jamoa qaytarib berar. Albatta. Ektor Cooper uchun ham o'ynayotgandik. Mana men keyingi liderman, keyingi terma jamoaning yetakchisiman degan ma'noda o'zini ko'rsatayotgan bo'lsa ajoyib.